bu mirziyoyevning tashqi ko'rinishi uning ichki qiyofasi bilan ham ro'par bo'lishni xohlaysizmi abduqodirning uh, uh, nima qo'ygan postini kuzatar ekanman, u postni tagiga menga yoqmadi degan xu'mraygan kallachalarni qo'ygan uh, shaxslarning uh, tirolligiga e'tibor qarat ular uh, ishmotvoy boltovoy uh, nomi bilan emas o'zimizni o'zbekkona nomlar bilan emas o'sha uh, um, koreysmi xitoymi yaponmi amerikalikmi bilib bo'lmaydi qandaydir soxta ismlar qo'yib menga yoqmadi degan o'sha xumriygan barsharachalarni qo'yganiga ahamiyat qaratdida uh, men o'ylaymanki uh, buni abduqodir bugun tushunib yetgan emas mana shu mirziyoyev hukumat tepasiga kelgandan keyin ikkinchi uchinchi yildan boshlab mana shu narsaga ruju qo'yildida o'sha eng tuban eng ma'naviyatsiz haligi ilik desa sariq chaqa desa kechirasiz onasini ham sotib yuboradigan manqurtlardan trollar armiyasi yaratildi ularda ma'naviyat degan tushunchani o'zi yo'q men abduqodirga havas qildim e, bu turollarning eng eng sizni siylagan usuli yoqmadi degan kallachani qoldirish e, aslida ular shunaqangi iflos e, jirkanch izohlar qoldiradi shunaqangi karikaturalar tarqatadiki buni biz mirziyoyev o'sha prezidentlik amaliga o'tirgandan buyon guvohi bo'lib kelyapmiz mening facebook ijtimoiy tarmog'idagi sahifamda o'zbekiston prezidenti shavkat mirziyoyevning diktaturaga asoslangan boshqaruvini tanqid qilib joylagan postimning ostiga qo'yilgan mana bu xumragan kallachalarni ko'ring nomlarni o'qishga ham til qovushmaydi hatto o'sha jukarmi jukirmi xullas hali aytganimdek bu qovoq kallachalar o'sha mirziyoyevga tanqidiy fikr bildirib post qo'yganlarni siylaganlar hisoblanadi ana endi meni youtubedagi tarozi kanalimga joylashtirilgan video ko'rsatuvlarim reportajlarim tagida qoldirilgan mana bu izoh egalarini nomlarini o'qing ko'ring bu profil egalarini nomini sog'lom odam aytish u yoqda tursin o'qishga ham uyaladiy bular kim ekanligini bilasizmi bular o'sha o'zbekiston prezidenti shavkat mirziyoyevning ma'naviyati ma'rifati tirolchilari bular o'zbekmi o'ylaysizki bular bu qo'y e, o'zbeklardan boshqa qo'yayotgan haligi izohlarimizni yozayotgan e'lon qilayotgan izohlarimizni hech kim o'qimaydi tushunmaydi bizni deb xom tama bo'lishadimi xorijda diktaturaga asoslangan o'zbekiston hukumat boshqaruvini erkin fikr egalariga qo'llaydigan nafaqat jismoniy balki ruhiy xuruj turlarini ham tahlil qiladigan maxsus tashkilotlar bor kerak bo'lsa o'zlari tarjima qilib ham olishadi faqatgina bitta ariza bo'lsa kifoya bu profildagi basharalar mirziyoyevning mirziyoyevchilarning turqi tarovati mana sizga haqiqat mana sizga mirziyoyevning tarafdorlari mana sizga mirziyoyevning himoyachilari asl basharasi mana kimga qolgan mirziyoyevning kuni bugungi kunda o'zbek degan nom dunyoda kechirasizku mardikorlik bilan shuhrat qozongan edida kunigacha mana endi xudo xohlasa mirziyoyevchaning sharofati bilan endi o'zbekistonda ichki siyosati saltanatini qo'llovchi manqurtlari bilan ham o'chmas iz qoldiradigan bo'ldi yaqin tarixda bu mirziyyevchilar ammo ularning bu kaltafahmliklari hali holva